Yulduz avlodi bilan tashladi. Qani yuqori marramizga taka ko'tarildi, qani polvon mahkam bo'lak. Qani oxiriga bir mahkam bo'lasiz. Qani Zoirbek polvon mahkam bo'ling, mahkam bo'ling. Qani qani harakat qilasiz. Taka yerda qaytadan harakat qiling polvon. Yana Kirrasovchi bilan Zoirbek polvon omadlarni bersin. Dalavoy marramizga tashlagan polvonimiz takani maydon o'rtasida tushirdi. Harakat qiling polvon. Bir mashina solib olasiz. To'lqinlanib ketyapti. Maydon o'rtasida shiddatli tortishuvlar. Harakat qilamiz polvonlar. Sekin astalik bilan mana otlarimiz ham maydonga sekin astalik bilan kirib kelyapti. Yoshlarimizning birinchi marra sog'liqlari chopilyapti. Qani qani polvon mahkam bo'ling, harakat qiling, polvon taga ko'tarildi. Qani Mo'g'olni polvonlari, harakat qilasiz. Harakat qiling polvon. Qani harakat qiling, harakat qiling polvon, oxiriga qadar mahkam bo'lasiz. Haytambek polvondan taga tushdi. Marra degan polvonni o'zlari borib, bu mashinani oldidan sovrinni olasiz. Hoji onalarimizni ham duolarini olib, hoji onalarimizni alohida polvon uchun sovrinlari ham bor ekan. Hoji onalarimiz umrlari uzoq bo'lsin. Qani qani polvonlar harakat qilasiz, kir mashina. Qani Orif polvon Farg'ona. Qani polvon oxiriga qadar mahkam bo'ling. Qani qani oxiriga qadar mahkam bo'lasiz. Harakat qiling polvon, harakat qiling, marradan adashmaysiz. Samonga yuring polvon, samonga harakat qiling. Tushirib qo'ydi yana. Qani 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 harakat qiling polvon, uzoqroq aylantirib chopasiz. Bugun Beshqo'rg'on Humo Arena maydonida Qorraboyevlarning uloq ko'pkarisi birinchi marra solimlariga chopilyapti. Jasurbek ukamizning farzandlari Hasan Husonlarning xatna to'ylariga bag'ishlangan uloq ko'pkarimiz. Qani polvonlar harakatingizni qilib chopaverasiz. Karim polvon mana ekan. Qaytadan harakat qiling. Yuqori marramiz 11 chopilyapti. Orif polvondan taka marradan chiqib ketib tushdi. Qani qani harakat qiling polvonlar, harakat qilasiz. Karim polvonni yot o'zi yetib berib bo'ldi o'rtaga. Alam chiqdi, alam ketdi. Shu tog'lari Qoraqalpoq bevada, bevada Zahidadir gullari, gullari Jurnalga beray, hasadig'ing bo'ray. Bir televizor bilan qaytasiz. Omadlarni bersin polvonlarimiz. Sayirbek polvon yuqori marramizga maydon o'rtasida kelib tushirgan polvonimiz. Yana krasavchik bilan tashladi, omadlarni bersin. Bir kir mashinasi Sayirbek polvon AQSh polvonning krasavchik nomloti bilan omadlarni bersin polvonlarimiz. Har karibish mashinasi solib berasiz.